Donald Trump 30 yildan ziyod immigratsiya nazoratiga xizmat qilgan Tom Homanni chegara nazoratiga mas'ul rasmiy sifatida tanlagan. Homanning aytishicha, Trump chegara xavfsizligi bo'yicha va'dasini bajargan yagona prezident. Trump tariximizdagi eng xavfsiz chegarani joriy qildi. Bu fakt, statistika buni tasdiqlaydi, dedi Homan. Trump saylovchilarga hujjatsiz immigrantlarni ommaviy deport qilish va'dasini bergan. Qasamyod qilishim bilan Amerika tarixidagi eng yirik deportatsiyani amalga oshiraman, deydi u. Ekspertlar migratsiya va jinoyatchilik o'sishini o'zaro bog'liq sanamaydi. Homan deportatsiya Joe Bidenning immigratsion xatosini tuzatishini aytadi. Prezident Trump Biden Harrisning ochiq chegaralarini yopadi, narkotik va jinoyatchilik kirib kelishini to'xtatadi, deydi Homan. Homan Trump prezidentligining birinchi muddatida immigratsiya va bojxona nazoratini boshqargan, deportatsiyaga doir hibslar sonini 40%ga oshirgan. U Trump chegarada so'nggi 45 yilda eng yaxshi nazorat o'rnatganini ta'kidlaydi. Noqonuniy immigratsiyani ko'plab saylovchilar asosiy muammo deb biladi. Ekspert Francisco Rodriguez Homan tolerantlikdan xoli rahbar ekanini aytadi. Jinoyatchi bo'lsangiz, farzand yoki oilangiz bo'lsa, Homan birgalikda ketishingizni aytmoqda. Oilalar bir-biridan ayrilmaydi, deydi u. Florida shtati sobiq qonunchisi Daisy Bice'ga ko'ra, Homanning tanlanishi immigrantlar uchun ogohlik signali. Fuqaro yoki doimiy rezident bo'lmasangiz, mamlakatda qolishingiz dargumon, katta ehtimol bilan deport bo'lasiz, deydi u. Joe Biden federal qonunga zid ravishda kiritgan millionlab noqonuniy muhojirlar, hoziroq turvangizni yig'ishtiring, deydi Homan. Homan Nyu-York politsiyasining sobiq ofitseri, Conservative Heritage Foundation tadqiqot guruhining qattiq qo'l siyosiy takliflar bildirilgan loyiha 2025 ishtirokchilaridan biri. Veronika Villefani, Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.